Assalomu alaykum qadrli do'stlar, sizlar bilan G'ulom Alisher. Bugun butun dunyo bo'ylab bepul qo'ng'iroq qilishni o'rganamiz. Buning uchun brauzer Google Chrome kerak bo'ladi. Unga kiramiz va Google'ga kirib Google yozamiz. Zvonok onlayn yozganimizda, zvonok onlayn yozganimizda mana звонок онлайн, позвонить бесплатно друзьям и родным онлайн, звонки онлайн. Sayt shunaqa ko'rinishi bo'ladi. Mana bu telefoncha, telefon orqali telefon qilinadi. Bu albatta bесплатно. Mana bu yerda bitta bossangiz davlatni tanlasizlar. O'zbekiston ham bor bunda. O'zbekiston yozamiz. Rossiya. Разрешить tugmasini bosamiz. Chaqiryapti. Shunaqa qilib telefon qilsa bo'ladi. Oldin yonimda telefon o'shani telefon kelyapti. Shunaqa qilib butun dunyo bo'ylab bepul qo'ng'iroq qilsa bo'ladi. Albatta men doim bundan foydalanaman. Bu yerda anaqalari bor. Registratsiya bo'ladi. Kontakt orqali главный sayt ссылкasini video tagida qoldiraman, bemalol kirib foydalanishingiz mumkin. Bugungi video yoqdi deb o'ylayman. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, savollaringizni kommentariyada qoldiring.